Lekin baribir mani fikrimmi va men ishongan narsammi noto'g'riligini isboti bo'lsa, 1 sekund o'ylamay men fikrimni o'zgartirdim. 1 sekund. Isbot bo'lsa bo'ldi. Fikringizga yopishmang, haqiqatga yopishing. Tushunishingiz kerak shundan iboratki, haqiqiy aqlli inson u o'zini fikri uchun kurashmaydi. Fikr bu subyektiv narsa boshqa. U haqiqat uchun kurashadi. Haqiqat qayerda bo'lsa, shu narsa uning uchun muqaddas, uning uchun asosiy. Lekin prosta tak siz fikringiz bo'yicha bo'ladigan bo'lsa, o'sha fikringizga shuna turib olgan bo'lsangiz, bu narsani o'zgartirmasangiz, adashmasam Benjamin Franklin aytgan gap bor. Aytadiki, faqatgina ikki toifadagi inson o'z fikrini o'zgartirmaydi. O'lgan odamlar deydi va ahmoqlar. Xuddi shunday fikr o'zgarmasligi bu ahmoqlik belgisi.